Mana yetib keldik. O, yangi заказ am bor. Rahmat, bolam, nechi pul bo'pti? Sizdan 12 ming bo'pti. Mana 10 ming, rozi bo'gin. 10 ming. A 2 mingi mayli. San bodring kalla чё-то norozi bashara bo'lyapsan-da. Yur uyga. Ko'rpacham tagida pensamdan 2000 so'm pul bekitib qo'yganman. Olib beraman senga. Bo'pti, yuring. Tezlashing. Hozir shunday yuklarimni olib kirishib yuborasan. Ko'rpacham tagida 2000 ni olib beraman, ketaverasan. Tezlashing. Yur, o'loqqa. Quyosh kular jis jis. Hovliga suv sepib turgin, hozir qidiryapman. Xo'p, keling, xo'p. Tezlashing. Bolam, bekor o'tirmagin, tuvakdagi gullarni soyaga olib qo'y. Xo'p, hammasini to'sib qo'yaman. Faqat tezlashing, iltimos. Ana narvanni ham qo'shniga olib chiqib bergin. Xo'p, keling, tezlashing, iltimos. Bolam, bekor o'tirmagin. Xo'p, tezlashing. Мусор larni ham. Bo'ldi, мусор larni ham tashlab qo'ydim. Voy, tashlab qo'ydingmi? Молодец. Voy, qani endi u bola? E, puling ham kerak emas, e. Ha, mashinani taqiqlangan joyga qo'yibsiz-ku. A, taqiqlangan. Keling endi, shundoq qo'l qo'yib oling. Voy, bolam, hali ketmovmiding? Mana topdim. Taqiqlangan joy. 2000 so'm pul. Ish qilib yuzda hech qanaqa ish qolib ketmadimi? Qo'lingni yuvdingmi? Bor, yaxshilab yuvib kel. Agarda oying shifokor bo'lsa, Bo'ldi. Qani qo'lingni ochchi. Shoshmay tur. Hozir холодильник dan чеснок, piyoz, зелень olib keling. Immuniteting baland bo'ladi. San yeb turib, yoqimli ishtaha. Ha, voy, bolangizni ichi ketib qoldimi? Axlati qanaqa? Rangi, hidi? Yeb ovqatingni, yoqimli ishtaha. Kasalladi. Rahmat. Necha marta qusdi? Yever, yever, yoqimli ishtaha. Rahmat. Bo'ldi, men aytgan dorini berib, ertalab vaqtli axlat bilan siydik topshiringlar. Oyi, o'rtoqlarim futbolga chaqiryapti. Любой bitta formani olib berib yuboring. Qarachi, man bo'ladimi? Shu formani kiyib futbol o'ynayman ha hozir. Yaxshi ham перчатка bilan Nina so'ramabman. Ha, mana kopda ishirsang Nina, darvozada tursang перчатка ham tayyorlab qo'ydim. Obbo, nimaga ochilmayapti bu endi? Mashina qulflanib qoldimi? Hozir o'zim ochib beraman-da. Ana, o'g'lim, ehtiyot bo'lgin endi. Hop. Rahmat. Ha, telefon o'ynayvermagin, ko'r bo'lib qolasan-u. Ha, anu Menga qara, o'zi qachon uylanasan? Qara, men ham kelinimga, nevaralarimga mana bunaqa onlayn magazinlardan narsa заказ qilishni orzu qilardim. Qo'shni mahalladagi Sevinchni bo'lmaydi dedingiz-u. Uchrashuvga chiqqanimda e'tibor berdim, uni bo'qog'i bor. Sinfdoshim Ruxshonachi? E, u ham bo'lmaydi. Uni rangini qara, oppoq, gemoglobini past. Ha, unda uylanmay yuraveraman. Menga qara, tibbiyotda kech uylanish ham kasallik keltirib chiqarishini bilasanmi?